Bismillahirrahmanirrahim dostlar. Andijon moshna bozorida leasing kompaniya. Qaroy do'stlar, Mogo kompaniyasida men o'tgan safar Bobur akamiz bilan sizlarga Damazlarni ham taqdim etgandik. Endi do'stlar, Labolarni ham mana xudo xolasa, mana variantga moshna do'stlar evaziga, qarz evaziga xudo xolasa kelishgan holatda imkoniyatlari bor ekan. Lekin do'stlar, Labolarda hali hech kim mana xudo xolasa, variant qilib yoki bo'lmasa mana shu bank qilib chiqargani yo'q. Lekin do'stlar, bu Mogo kompaniyada amalga oshibdi. Aka moshna ham bo'lsa ham yili ham yangimi? Yangi salondan chiqqan. Do'stlar, mana 2020-yil. O, Bobur aka, o'tgan safar mana siz bilan syomkalarni qildik aka. Endi aka, o'zingiz qanday bir maslahatlar berasiz yoki bo'lmasa mana shu Laboga biz qancha oldindan to'lov qilishimiz kerak? O'tgan safargina to'lib ketgandi aka, eslasangiz 30% moshina tannarxini 30% topshiriladi. Aha. O'tgan safar Damas'ta aytganimiz 800 000 so'm Damas'ga 3600 qilamizsam to'lanish kerak. Aha. Endi bunga 80 millionlik moshinaga 25 million so'm to'lansa mana Laboda olib beraman. Seriyozmi? Mashinga hozir 2021 hali nolobka holatda. Gaz ham yo'q. 25 million oldindan pulimiz bo'ladigan bo'lsa bitta pasport bilan xudo xolasa, nomiga rasmiylashtirish, chiz notarius egalik huquqini beradi. Endi aka, yana bitta narsada, endi hozir bo'ldimmi, Damazlar bo'ldimikin, yo Laboga o'tib ketdim faqat deyish ham mumkin-da. Yo'q, bu yangilik, Laboda reklama qilayotgan sababimiz Laboga ham chiqdi. Ha, Damaz ham ketaveradi. Qolgan mashinalar ham ketaveradi. Endi bu Labolar ham qo'shildi plusiga, bonusiga, gap yo'q. Qadrdonlar, mana 25 millionga 2021-yil yangi zavod, mana Labo avtomobilimiz O'zbekiston variantda Mogo kompaniyasi tomonidan variant qarz evaziga do'stlar, avtokredit qilib chiqarib beriladi. Oldindan 25 million plus bo'lsa, pasport bilan bo'ldi. Endi uzr so'rayman, mashinadan telefon qolishadi-da. Aka, endi hop, endi aka mashinaga bu ham asi 1 yildan 5 yilgacha ketaveradimi? 1 yildan 5 yilgacha. Xo'p, agar 1 yilda yovaraman desa foiz shuncha kamayaveradi. Masalan, 3 yilga olib turib, 1 yilda yovaraman deydigan bo'lsa, eng kami 1 yilda yopish kerak bizda. Aha. Kamida ishlash kerak. Xo'p. 2-3 yilda foizlar qo'shilmaydi, 1 yilda yovaraveradi, 1 yil foizlik to'laydi bu. Xo'p, oyiga endi hozir qanchadan to'g'ri keladi? Endi 5 yilga 2 million 900 ming so'mdan chiqyapti. Ha, 5 yilga do'stlar 2 million 900 ming so'mdan chiqyapti oylik to'lovi. Agar siz ertaroq yo'q bormoqchi bo'lsangiz, naqd pul zo'p bo'ladigan bo'lsa, foiz shuncha kamayib boraveradi xudo xolasa. Undan tashqari ikkilamchi bozorimiz ham bor deyapsiz. Misol uchun 2013 yil atrofida yo tevasida moshina bo'ladigan bo'lsa, yoqtirganiga oldindan ashi to'lov bo'ladigan bo'lsa, o'zlaringiz yordam beraverasizlar. Bitta pasport bo'lsa bo'ldi. Xo'p, mana shu nomerlar markazlarda. Do'stlar, mana mana shu ekrandagi nomerlaringizga 90lik 160 20 90 raqami, 91lik 604 50 10 raqamlariga telefon qilib, albatta batafsil ma'lumotni olasizlar. Yo boshqa nomerlar ham bormi? Bitta bor, Murodjon. Ha, hozir uni mana do'stlar, bozorlarni ko'rasizlar. Xudo xolasa, bexijolat. Ay, do'stlar. Boshqatdan aka aytvoring. 99lik 865 72 75. Ana do'stlar, hozirdan Nemet akamiz o'z klientlar bilan gaplashtiribdi. Ushbu akamiz do'stlar batafsil ma'lumotni ushbu nomerlardan olaverasizlar. Bozordan do'stlar tanlagan mashinalaringiz ham tayyor. Bitta pasport bilan oldindan 25 million 30 million so'm pulingiz bo'lsa, 1 yildan 5 yilgacha avtokredit qilib beriladi. Ekrandagi nomerlarga telefon qilib, albatta batafsil ma'lumotni olaverasizlar do'stlar. Mogo kompaniyasi 1 yildan 5 yilgacha avtokredit. Xo'p, yo'q. Labo emas do'stlar, mana qaranglar, mana tayyor jentralar ham bor. 2016-yil 3-paysa, kraskalari qanaqa buni? Kraskalari toza, gazi? Gazlar. 4-pakalini gazlari bilan xudo xolasa. Do'stlar, bir motorlarni taqdim etib qo'ydim sizlarga. Mana italyanskiy injektor gaz reduktorlarimiz bor. Xo'p, do'stlar, barcha qulayliklari xudo xolasa o'z o'rnida, motor xadavoylar joyida. Xo'p, aka, mana bu ham tayyor Mogo kompaniyasidan chiqavorar ekan. Oldinda bungaki qancha to'lov? 35 million. Ha, 35 million pulimiz bo'lsa, bu bizning nomimizga o'tib ketadimi yo firma nomida bo'ladimi? Mashina sababi leasingga chiqqanda vaqtinchalik leasingda kompaniya nomi chiriz notarius egalik huquqi beriladi. Ha, chiriz notarius egalik huquqi beriladi, lekin do'stlar, oldindan 35 million so'm pulimiz bo'lsa, 1 yildan 5 yilgacha xudo xolasa Mogo bank tomonidan avtokredit do'stlar imkoniyatlari bor. Ichlari ham noo'g'ri deyapti. Qani bir salonlarni ko'rib qo'yaylik-chi. 2016-yil, endi do'stlar, bu salonlarni ko'ringlar.
Oh, ha dostlar bunu bir eslesen, bir olay ödük. Umumi halatta dostlar, vabşi güzel halatta bana mesle dinler bile. Taşkarsı dostlar, Lacetti Gentravel, lekin içkarı pol mustana urut, mes kılıngan, Pioneer Magnetofon, Start Stop ve dostlar bana mes rullarımız bile. AMG, o patredi, o polilere geçe taşap bölüp de, özür Hop, va dostlar, ushbu o'zining taraftan bildingiz mana, ortidan ko'rinishi. Albatta ekranda nomlarga telefon qilib, batafsil ma'lumotni olasizlar. Dostlar, davom etamiz. Sparklar qatoridan sizlarga endi mana bitta Matiz'ni ham ko'rsatdik-da dostlar. 2014-yil, 2015-yil dostlar, kraskalari toza albatta. MX dostlar, pul lyuksidan. Dostlar, hattoki baka o'ylarida pavorotnilarigacha bor. Endi dostlar, buni motorlarini, ko'ringlar holatlarini, rullari gidralika, i dostlar, mana gaz direktorlarimizdan o'z o'rnida, undan tashqari yangi pashti, mana derkor akkumulyatorigacha qo'yilgan. Aka, o'zi mashinani yurgani qancha buni? 14 ming. Va dostlar, mana 13 yumshoq balonda xotlari ham tashdi, yangi deb turibdi. Generalni ketaveradi. Mana dostlar, baka o'ylarida pavorotnilari yaxshi. Endi buni salonlarini ko'rishlaring mumkin. Oynalar dostlar, oldi tomon elektronik holatda mana i poli qilinmagan ko'priklarimiz bor. Binalarda dostlar zavodskiy holat turibdi, lekin zavodskiy magnetofon, torpeda qismlari aytilganda 214 ming km yuribdi dostlar. Yaxshi. Orqalariga ham ko'rsatib qo'ying. Plexlarga ham to'g'ri. Orqalariga haqiqatda dostlar mana holatlarini ko'ringlar buni. Gidralik imkoniyatlari bor. Orqadagi dostlar stoflarimiz mana chiroylilaridan, kraskalari toza, donosa motor hadavoylari minib ko'rib o'zining ustasiga tekshirib olaveradi. Aka, narxini qancha so'rayapsiz buni? Aka, 4800 ozgina o'tib beraman. Ha, 4800 dollar kami bor. Aka, buni faqat naqd pulga sotamizmi yo bartermi? Yo'q, naqd pulga. Aka, mana shu bitta sanashga 42 bersiz-chi, aka? Yo'q. Bo'lmaydimi? Tevaroqda. Xo'p, telefon nomeringiz. 93-li. 410. 3909 raqamiga telefon qilib, akamizdan do'stlar batafsil ma'lumotni olasiz. Albatta do'stlaringizga ham podlisa qilib qo'yasizlar. 214 ming yurgan toza 2015-yil mana Matiz avtomobilimiz.